Coaching'e kilişten aldığınca muammalar ve uzun bulmasam yürümeydi. Coaching'e kilişten aldın, hadımlar bilen tizimleştirilmegen, işler tartıplı bas, sistemleştirilmegen, hem de marketing yaxşı rivojlanmagan. Dersi 4. kısmı gelken bursa, içimde kurdum değil mi aldığında? Hala aldığında yine 10'ta ders var. 4. kısımda içimde kurdum. Hala 10'ta dersi bilmedim. Kendi neticelerine erişemem. Birinci nöbette bugünkü time management'e bağışlanan dersimiz hakkında yapıp ortadırken bursam, aynı vaqtdan to'g'ri unumli foydalanish, vaqtni ham ishga, ham oilaga, ham dam olishga, undan tashqari foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga, umuman olganda hayotimizni to'g'ri yo'naltirishga bag'ishlandi. Biz uchun odatda muhim masalaga narsalar bor. Ko'pincha vaqtimizni muhim narsalar bilan ko'proq shug'ullanar ekanmiz. Bu uchinga kelishdan maqsad korxonani marketingni rivojlantirish, xodimlar bilan bo'lgan munosabatni yaxshilash va sistemalashtirish. Ibrohim Gulyanovga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Bu coachingda qatnashayotganimni juda ham xursandman. Noto'g'ri joyga kelmanman. Inshaalloh bundan keyin ham qatnashishni niyat qildim. Ilm nur ekan. Ilm olgan sari inson uzoqni ko'rishni boshlar ekan. Keyingi coachingga qatnashlaringizni tavsiya qilaman. Sababi birinchi o'rinda albatta qadriyatlarni to'g'ri qilib olasiz. Xodimlar, marketing, sistemalashtirish ular hamma muammolarga yechim topasiz deb umid qilaman. Chunki men shu kunga qadar 4 ta dars o'tgan bo'lsam, 4 ta darsimdan o'zimga kerakli manfaatlarni oldim. Ba'zi hamma joyda negativ fikrlar bo'ladi. Menga bir inson aytdi, "Maqsadni olmayapman bu yerdan" deyapti. Nimaga olmayapti? Chunki men undan fikr keltirdim, men ko'p narsa oldim o'zimga. Maktabda dars bo'lsa, o'qituvchi dars beradi, bilasizlar, 2-chilar ham, 3-chilar ham, a'lochilar ham bo'ladi, liderlar ham bo'ladi. Ya'ni o'qituvchi hammaga bir xil dars beradi, lekin odam o'zi olishiga bog'liq. Agar u olib, uni hayotiga tatbiq qilsa, albatta samara ko'radi. Odamni maqsadi bo'lmasa, maqsadi bor odamga xizmat qiladi. Har bir odamda maqsad bor. O'sha maqsadni, maqsadga qanaqa borish, qanaqa erishish yo'llarini ancha o'rgandik. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa, sizlar ham keringlar, o'rganinglar, o'zgarishlaringizni ishlanglar, olgan bilimlaringiz bilan do'stlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan bo'lishinglar. Xush kelibsiz.